Anton Chekhov. Sirli xilqat hikoyalar. Chekhov hikoyalarda ma'rifatli rus ziyolilari bilan birga ruhiy qashshoq, tafakkuri, tuyg'ulari, qarashlari qolipga tushgan kishilarning qiyofasi juda ustalik bilan chiziladi. Chekhovana lirizm ortida hayotning shunaqangi tasqara nuqsi borki, deydi yosh adabiyotshunoslardan biri. Ushbu hajman qisqa hikoyalarni mutolaa qilsangiz, yozuvchining xarakter, yaratilishdagi mahoratiga qoyil qolasiz. Butun dunyodagi hozirgi kundan ham eng ko'p o'qilayotgan ushbu asarlar sizga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Anton Chekhovning sirli xilqat hikoyalarini kitobxonlarimiz uchun o'qishingizga tavsiya qilamiz.